Bilmasdim sen bevafoliging, bilmasdim o'zgaga yorliging. Qalbimda yashaydi alam, bilmasdim ishqdan bezorliging. Qalbimda yashaydi alam, bilmasdim ishqdan bezorliging. Davraga tush, davraga tush. Ukalar, shu konsert hammaning badini oldi ya. Shu hamma qatori biz ham sizning badingizni olaylik dedik. Aynalar. Juma kuni ertaga soat 9:00 da metro To'plisdan Kafe Dianaga taklif qilamiz. Yana hozir ko'rgandek bitta momo чёткий laqay reper Navruz Allamurodov bo'ladi. Полный davrani qizdiramiz. G'amni tashvishni quvamiz aynan tayoq olib. Hammalaringizni kutib qolaman. Keling aynan. Momolar bo'lsa ham taklif qilamiz. Kelingizlar aynan. O'ylaysiz.